slomu alaykum biogomus vodiyda youtube kanalimiz obunachilari hammaga xayrli kech mana bugungi videoyimizda hali mashhur tarvuzimiz boru biogomusga kelgan mashhur tarvuzimizni ikkinchi uzumidan uzumini uzyapmiz birinchisini uzdik o'tgan safar video chiqardik bugun vaqt bo'lmadi pishgan paytda chiqaramiz deb mana endi ikkinchi uzumini boshlayapmiz qo'l ko'tarib qo'ying ravshan aka katta dehqon qahramon akam ko'radimi buni salomlar yo'llab qo'ying radiodan radiodanman deb taruzni ors tarvuzni mana tarvuzlar yumalab yotibdi o bu ikkinchi uzumidan chiqqan hali yana chiqadi bu tarvuzlar Ko'rinda yumalab yotibdi o toshib yetkazolmayapmiz a mana yerdamaideb uzmaganlarimiz turibdi mana biogomusn quvvati suv yo'q edi bilsanlar mana shu yerda suv qo'ygan juda qiynaldik shunaqa joyda ham bo'lyapti mana narigi qotorni ko'rsataman endi hammasini bittaga o'tib qo'ydilar deganlarga har xil odam bo'ladi shunaqasi ham chiqib qolishi mumkinan tarvuzlar hayli sirop. o'zi ham to'kilib qoldi Aga yana suv bo'lganda o'sha zo'r suv bo'lganda aga bilmadim qanaqa tarvuz bo'lardi bu yerda hali abdullajonni tarvuzlaridan bo'lardi aga. mana toshayapmiz katta katta тележкalarda aravalarda <tuh> mana ko'rdilar kimki bu yildan keyin tarvuz ekmoqchi bo'lsa mana biogomusdan tagiga yarim kilodan solib eksa ikkitadan tarvuz qo'shilib bersa ham ikkitadan bitta palaxda ekkita bitta tarvuz qo'shilsa ham bu yagon foydasi bo'ladi mazasiga kelsa mazasiga gap yo'q ravshan akami olig'i bor mana bittani yorib beramizoq ekan ba'i endi ketdi buyerda birinchi tuzganimizda zaz qo'ylarni olib kelib qo'yib qo'ydik tarvuzni birinchi zumini ravshan aka o'zimizga bitta yoqmagandi yorim ctisgancha rossiyadaganla bu. bir yerga urib yorib turib chovlab yuboramiz ular uchun mana hamma yoq tarvuz palagimiz <laughs> ham tugadi уже suvsizlikdan ko'rindi agar suv bo'lganda bor mana shular hammasi pishib yuborgandami qancha qancha tarvuza yotibditalaiz брата Mashinani ham yorborr bitta yana. sariqd farqi yo'q Yani. qani to'xta to'xtang sekin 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 ochoichini Yani ana mana tarvuzimizni mana qirg'og'ini ko'rinadida ba'zi bir tarvuzlarda ko'rsalar mana bunaqa joyda tishlasangiz bezi bo'ladi bez degan narsadan asar ham yo'q po'chog'ini ham yeyuborasiz kerak bo'lsa mana haqiqiy tabiiy o'g'itga pishgan biogomisga pishgan tarvuzlar 1 gram himikat yo'q man ko'ryapsizlar o'zi ham dahshat o'sha asali shakari ichida degizdirib ertaga buni endi sotib kelamiz bo'lsa shunchalik oladida tarvuzni ko'rindi yana uzyib ketyaptilar rr mana youtubega mashhur tarvuzimiz oxiriga yetyapti endi hozir ikki qatorini uzyapmiz buyogda yana bu bor qadrli obunachilar hammaga maslahatimiz mana biogoms yordamida qama eksalarg ham biokoms yordamida ekindi va yetishtirildi tabiiy toza tabiiy toza mahsulot yeb oilamizga tabiiy va ekologik toza ozuqa beraylik ma mana biz so'z navbatiga chiqar ekanlar xotirjam hurmatli do'stlar hammalaringga salom deyman bu tarvuzni bitta eypi bor eypi nima deb so'rasalar ebi shirin eybi shirin haqiqatdan ham qani eni yorgan tarvuzimizni endi yeb qo'ylik ovol bo'lmasin rossiyadagilars hu qolib ketdi deyishmasin sizlar uchun ham yeb qo'yamiz endi go'shtlari endi rossiyadagilarga biyildan keyin kelib mana shunaqa paytda tarvuzadan ishlang tilakdoshimiz hurmatli obunachilar layk bosib obuna bo'lishni unutmang bizi unutmang biz bilan bo'ling da zo'r videolar chiqadi kutib qoling